Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana men Jahongir Usmonov. Do'stlar, bugungi videoda siz kutgan ajoyib ushbu video ko'pchilik havas qiladigan va ko'pchilik katta blogerlarning telefonda ko'rganimiz o'sha videolarga kirish qismidagi introlari. To'g'rimi? Ko'pchiligimiz ko'rganmiz videolarda juda ham chiroyli effektlar, ranglar bilan introlar mavjud. Va bugun men sizlarga ushbu introlarni qanday qilib oson va juda ham tez tayyorlash usulini ko'rsatib o'taman. Buning uchun bizga hech qanaqangi programmaning keragi yo'q. Eng ajoyibi bu. Sizda qo'lingizda faqatgina kompyuter yoki telefon bo'lsa bas. Esingizdan chiqarmang do'stlar. Men kompyuterdan bajaryapman, lekin xuddi mana shu ishlarning barchasini telefondan ham qilishingiz mumkin. Ushbu saytlarga kirgan holda ushbu saytlarning linki va ssilkalarini men videoning opisaniya qismida yoki kommentariya qismida yozib qoldiraman. O yerdan bemalol kirib, o'zingiz yasab ko'rishingiz mumkin bo'ladi albatta. Do'stlar, ushbu videoni boshlashdan oldin ushbu video sizga foydasi bo'lishini tushunayotgan bo'lsangiz, videoga bitta like bosishni hamda o'z fikringizni kommentariya qismida yozib qoldirishni unutmang deb qolaman. Demakki, videoni boshladik. Google'ga kiramiz do'stlar. Google'dan online intro diye yozamiz. Online intro yozganimizda mana bu reklamalarga aldanib qolmang. Bular reklama. Bu yerlarga kirmang do'stlar. Pastda ko'rganingizdek mana birinchi bizning birinchi saytimiz Render Forset. Va ikinci saytimiz ise Panzoid. Panzoidni ko'pchiligimiz juda ham yaxshi bilamiz. Ko'pchilik balki foydalangan bo'lishi mumkin. Men sizlarga bugun hamda Panzoid hamda Render Forset orqali qanday qilib tez va oson chiroyli introlarni tayyorlashni ko'rsatib o'taman. Ko'rganingizdek, ikki saytimiz var. İki saytning ham yaxshi va yomon taraflarini aytib o'tmoqchiman. Render Forset bu juda ham yaxshi deb o'ylayman. Panzoiddan ancha effektlari chiroyli va yaxshi. Hamda Render Forsetda biz nafaqat kanalimizning nomi, balki kanalimizning avatar rasmi, ya'ni logolarimizdan ham foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ko'rganingizdek, videolar ham juda ham chiroyli. Mana bu videoni ustiga kelib turganingizda videolarini tomosha qilishingiz mumkin. Ko'rganingizdek, har xil rangli effektlar. Mana bu logo va yozuvlarni biz mana Render Forset yozuvlarini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi albatta. Mana bunaqangi har xil chiroyli effektlar, mana bunaqangi olovli effektlar. Juda ham bir-biridan chiroyli effektlar va videolarimiz mavjud. Bularning barchasidan foydalanishingiz mumkin. Hamda bepul. Tasavvur qilyapsizmi? Bu juda ham ajoyib emasmi do'stlar? Endi do'stlar, men sizlarga hozir bulardan to'g'ri kelgan bittasini ochib, mana videoning ustiga bosamiz, tayyorlab ko'rsataman. Mana bu videoga kirdik do'stlar. Kirgandan keyin mana bu yerda videoni taxlash degan joyi bor. O'sha yerga bosamiz. Bu yerda ko'rganingizdek, bizdan kanal o'sha intro uchun bitta rasm, ya'ni logo hamda kanalimizning nomini kiritishimizni so'raydi. Bu yerga bosamiz va rasm yuklash degan joyga bosamiz. Bu yerda men o'z kanalim rasmini yuklayman. Ko'rganingizdek, yuqoridagi yozuv esa do'stlar, iloji bo'lsa PNG dosyasidan, ya'ni PNG formatidagi rasmdan foydalaning deyapti. Tiniqroq va chiroyli chiqishi uchun deyapti. Men rasmim JPG bo'lganligi uchun ushbu maslahatni berib o'tyapti menga. Mana bu yerdan rasmingizni kattalashtirish yoki kichkinalashtirish kabi bir nechta o'zgarishlarni yopish imkoniyatiga egasiz va mana bu yerdan saqlanib tugmasiga bosdim. Ko'rganingizdek, rasmimiz bu yerga kirib keldi. Endi esa kanalimiz nomini mana bu yerdan kiritishimiz mumkin. Katta harfda yozilib ketibdi. Ko'rganingizdek, men hozir bu yerda zudlik bilan kanalimdagi rasmni hamda kanalimning nomini yozib o'tdim. Mana bu yon tarafdagi chap tarafdan kanalingiz nomini hamda rasmingizni ko'rishingiz mumkin bemalol. Endi do'stlar, mana bu yashil chiziq to'lgandan keyin ikinci bosqichga o'tamiz biz. Mana bu yer tamom bo'ldi. Endi ikinci bosqich bu stil. Ya'ni mana bu sharlar sariq rangdami bo'lsin yoki ko'k rangdami? Qaysi birini xohlaysiz? Ko'k rangdagi bu menimcha muzli, bunisi esa olovli. Ko'proq olovlisi menga yoqqanligi uchun bu olovli bo'lganini tanlayman men. Xo'p, keyingisi fon. Fon esa sizni o'sha yozgan yozuvingizning ko'rinishi. Meni yozuvimiz yaxshi bo'lganligi uchun men o'zgartirmayman, kerak emas. Siz xohlasangiz bu yerdan o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi.
Müzik kısmı götürmüz dostlar. Müzik kısmı, mana bu yerdeki müzik, mana körgen bulsanız birincideki bu programmanın, uşa saytning bizge tavsiye kılgen asıl müzikası. Ve bunu özgertirişinizin tavsiye kılmayman. Mana bu yerde hoxlasangiz yana müzikalar mavcud. İtibar kılın, bu müzikalar haması 7 saniye. Çünkü sizi videoyuz 7 saniye. Eğer de hoxlasangiz mana bu yerdan plus orqali mana ko'rganingizdek o'zingiz başka bir müzika yüklegen holda kompyuteringiz yoki telefoningizdan o'zingizni shaxsiy muzikangizni qo'yish imkoniyatiga ham egasiz dostlar. Endi 4-chi bosqichga o'tamiz ve bu yerda esa endi renderlashga tayyor bo'ldi videomuz. Mana bu yerda sifatli darajada sotib oldi, ya'ni pullik pullik nimasi versiyasi mavjud. Mana bu yerda esa bepul. Biz bepul versiyasini tanlaymiz. Albatta bepul versiyasida ham bizga yetadigan darajada chiroyli va sifatli video. Hozir renderlash ishi boshladi va renderlash ishi tugagandan keyin yana davom etamiz. Mana do'stlar, renderlash ishlari tugadi. Endi render forset ushbu saytning bizga bergan imkoniyatlarning bitta yomon tarafı dostlar, ko'rganingizdek videoning mana bu o'ng qo'l tarafdagi pastki burchagida o'zining emblemasini qoldiradi. Bu o'zini o'sha bepul foydalanganingiz uchun o'zining emblemasini qoldiradi hamda va biz mana bu yerda ko'rganingizdek 360 fps tiniqlikidagi video bepul tarzda bizga beradi. Unchalik ham qimmat emas, agarda HD, ya'ni 1080 yoki 720 versiyadagi videolar yuklamoqchi bo'lsangiz. Va videomiz tayyor bo'ldi. Endi mana bu yerda yuklab olish tugmachasi orqali videomizni yuklab olamiz kompyuterimizga yoki telefonimizga do'stlar. Bu yerdan yuklaydigan joyimizni tanlaymiz va yuklash ishlari boshlandi mana ko'rganingizdek. Video yukladi, mana marhamat ko'rishingiz mumkin. Endi esa dostlar, Panzoid. Panzoid orqali qanday qilib video tayyorlashimiz mumkin? Intro. Bu ham juda ham oson. Panzoidda hech qanaqangi marka, ya'ni emblemasini qoldirmaydi ushbu sayt. Hamda bepul, tiniqligi ham yomon emas, faqat yomon tarafi faqatgina o'sha ko'proq tekstlardan foydalanamiz, ya'ni yozuvlardan foydalanamiz. Rasm yoki o'zimizni logomizni kiritish imkoniyati mavjud emas, afsuski. Balki bazı birlarda bordir, lekin men ko'rmadim to'g'risi. Endi dostlar, to'g'ri kelgan bittasini ochaman hozir. Mana buni tanladim men va mana bu yerdan ko'rganingizdek to'g'rilash degan joy mavjud. Ushbu joyga bosganingizda mana bizga to'g'rilash ekrani keladi. Bu yerda qarang, e'tibor qiling. Mana bu yerdagi ko'z ishoratini bosamiz. Nima uchun? Chunki ko'z ishoratini bosmagan vaqtimiz bu bizga 3D ko'rinishida ko'rinadi va yaxshi ko'ra olmaysiz. Bu ya'ni nastroyka qilish jarayoni. Kurs işaretini basamız ve mana bu yerden evvel bir videomuzu açıp kuramız. Ko'rganingizdek ushbu tarzda bir video ve kiriş kısmı intro hisoblanadi. Bu yerden mana bu to'rburchak kutucha ustiga basamız. Bu yerga bosganimizda mana bu yerda text degan joyi bor. Ushbu text degan joyga bosganimizda mana bu yerdan tekstni o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni o'zimizning kanalimizning nomini. Ko'rganingizdek, kanalim nomini yozdim va mana bu pastki qismiga sichqonchani farqi yo'q. Yana bir marta bosishim kerak, bu chunki bosganimda mana bu yerdagi tekst o'zgaradi, ko'rganingizdek. Endi mana bu 21 juda ham katta yozuv katta bo'lib ketdi. Biroz kichkinaroq qilaman. Mana bu ko'rganingizdek. Mana raqamni hamon chap oldidagi chap tarafga bosgan holda sichqonchani bosib turib, siz ham ekranga bosib turib, chap tarafga tortganingizda kichkinaradi. O'ng qo'l tarafga yurgizganingizda kattalashadi. 13 yaxshi darajada bo'ylayman kattaligi. Ondan keyin pastida yana bitta tekst bor. Uni ham xuddi shu tarzda nomini o'zgartiraman. Nomini o'zgartirdim va mana bu yerda ko'rganingizdek chap tarafga bosgan holda chap tarafga tortdim. 13 qildim buni ham, bir xil qildim. Va mana bu yozuvi tagiga bir marta bosdim.
saklanıp buldu. Bana bu yerden endi videonu açıp görüşümüz mümkün. Görgenizdik hazır videomuz tayyor buldu bana. Endi bu yerde dostlar biz yana mana bu yerden müzike degen joyi bor. Mana bu müzike şaratiga kelganingizda mana bu silik tugmasi orqali o'zingiz boshqa bir xohlasangiz kompyuter yoki telefoningizda müzike qo'yishingiz mumkin. Xohlasangiz o'zini asl müzikasi qolish ham mumkin. Men müzikani o'zgartirmayman, siz xohlasangiz o'zgartirishingiz mumkin. Pastki tarafdan esa mana bu tugmacha orqali yuklab olish joyi mavjud va mana bu yerda yana bir qancha ishlash qila oladigan turlari mavjud. Buni o'zingiz kirib ko'rgan holda batafsil o'rganasiz. Chunki hozir men bularni ham ko'rsatsam, video juda ham uzun bo'lib ketadi. Yuklab olish tugmachasiga bosamiz. Va mana bu yerda o'sha formatlarni o'zgartirishingiz mumkin yuklab olayotgan videoyingizni va menda mana bu birinchisi qolishi mumkin. Va bu yerda hech qaysiga men tegmayman. Start video render, ya'ni videoni renderlashni boshla degan tugmachaga bosganimizda video renderlanishni boshlaydi. Bu yerni men hozir tezlashtirib yuboraman, renderlagandan keyin davom etamiz. Do'stlar, renderlash ishi tugadi va mana bu yerda download your video degan joyi bor, ya'ni videoni yuklab olish. Ushbu tugmachaga bosganimizda bizni Panzoid'ni o'zini ona sahifasiga yuboradi hamda videoni saqlanit qilish ekrani keladi mana ko'rganingizdek. Buni ham xuddi mana shu qayerga saqlanit qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha yerni tanlaysiz va saqlanit tugmachasiga bosganimizda bu mana pastda yuklab oldi ko'rganingizdek. Endi do'stlar, ushbu videoni ham ko'rishingiz mumkin, qanday chiqqanini o'zingiz baho berasiz. Bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão, chão. Do'stlar, bu arada shuni aytib o'tmoqchiman. Kimda-kim men bilan bog'lanmoqchi bo'lsa, ya'ni menga aloqaga chiqmoqchi bo'lsa, kanalimga kirganingizda, kanalga kirgandan keyin mana bu yuqori qismida, ya'ni kanalimning banner rasmini yonida ko'rganingizdek, mening Instagramim mavjud mana. Ushbu Instagram orqali menga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hamda oson, hamda Instagramim ko'proq aktiv bo'lganligi uchun Instagramdan menga tezroq bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Va kanalimning mana bu haqqinda qismi, ya'ni eng oxirida ushbu sahifa orqali ham Instagramim bilan bog'lanishingiz mumkin. Instagramim bu yerdan ham topishingiz mumkin do'stlar. Ushbu Instagram sahifam orqali menga tez va oson bog'lanishingiz hamda javob olishingiz mumkin bo'ladi. Qadirdonlarim, agarda video sizga yoqqan bo'lsa, hamda oz bo'lsa ham foydasi tekkan bo'lsa, unda videoga like bosishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda eng yangi videolardan bir zumda xabardor bo'lish uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini ham ochib qo'yishingiz mumkin. Mana bu ekranlaringizda ko'rib turgan 2 videodan bittasini tanlab ko'rishingiz mumkin. Albatta siz uchun bir foydasi bo'ladi degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling azizlar.